Miyaga yopishqon jivachkaga o'xshaydi. Ammo jivachka yoqimli, yopishqon fikrlar esa yoqimsiz. U qo'rqitadi, u xavotirga soladi, u o'ziga ishontiradi. Va yopishqon fikrlarni mana qaranglar. Biror narsani sanash mumkin. Sanavuradi. Ko'k mashinalar sanaydi, 1 2 3 4 marta, 5 marta sanaydi. 6 marta sakrab o'tadi, asfalt yo'lda ana chiziqcha ko'rib qolsa, ashu chiziqcha sakrab o'tishi mumkin emas, sakrab o'tadi. Bu 5 ta odam salom berdi menga, 6 tasi baxtli qiladi meni. Ya'ni sanoq yoki ritm, yoki ritm yopishib qoladi, yoki ashula yopishib qoladi, yoki bir miyasiga bitta narsa yopishib qoladi, uzoq vaqt ketmaydi. Va xulni misli, bagaxulni misli. Ya'ni xulni misli va bagaxulni misli nima degan? Allohga qarshi bo'lgan fikrlar. Alloh yaxshi ko'radi, lekin u fikr keladi-da shunaqa gap aytadi, hatto menga aytmaydi. Men deydi, o'zim ham aytmayman, birovga ham aytmayman. Uchunchalik yomon gap dedi. Yoki so'kinish, yoki miyani ichiga yopishib qolgan qandaydir bir haqorat, miyani ichiga yopishib qolgan birovni aytgan gapi, miyani ichiga yopishib qolgan birovni aytgan tuhmati. Masalan, sen qachondir mandaqa holatga tushasan degan narsa yopishib qolgan. Ertaga kechgacha o'sha miyada takrorlanaveradi, takrorlanaveradi. Uni yo'qotish uchun o'sha insonga borib kechirim so'rashi mumkin, o'sha inson haqida o'ylamasligi mumkin. Kechasi o'sha bo'lgan holatlarda yomon ko'rishi mumkin, nima qilishim deyishi mumkin, lekin o'sha inson yopishqoq fikrlarni ichida yashaydi. Bola nariyoqda, turmush o'rtog'i buyoqda, ishxonasi nariyoqda, hozir qilayotgan ishi umuman nariyoqda, yeyotgan ovqati umuman nariyoqda, faqat shu bitta miyadagi narsa bilan ovqat yeydi, miyadagi narsa bilan bola qaraydi, miyadagi narsa bilan bolasi emizadi, miyadagi narsa bilan ishxonadagi boradi, miyadagi narsa bilan majlisda ha deb o'tiradi, majlisda ha deb o'tiribdi, lekin miyadagi narsa yopishqoq fikr. Endi eng og'irrog'idan biri ikkilanish. Men suvni yopdimmi yo'qmi, qayta ko'rib kelishi mumkin. 5 marta borib yopgandan keyin ishonishi mumkin. Men gazni o'chirdimmi yo'qmi? Men bugun bolamga pul berdimmi yo'qmi? Meni farzandim borib o'sha joydan topib keladimi yo'qmi? Meni ishxonamdagilar men haqimda yomon fikrladimi yo'qmi? Meni yomon inson deb aytadimi yo'qmi? Men bu ishni qilsammikin, qilmasammikin? Qilsam xayrli bo'ladimikin, qilib bo'lmasmikin? Ishga kirsammikin, kirmasammikin? Bolam yig'lab qolamikin, yig'lamasmikin? Umuman hammadan so'rab chiqadi. Hammadan. Men o'zi endi buni eng og'iri o'sha yopishqoq ikkilanishlarni, yopishqoq nima deydi, shubha, yopishqoq shubha, yopishib qolgan gumonlarni inson noto'g'riligini biladi. Masalan, eshikni yopganini biladi, lekin hali fikr qo'ymaydi. Yaxshi bir marta ko'rib kelay deydi. Fikrni og'zini yumish uchun bir marta ko'rib keladi. Haqiqatdan qozondagini o'chirganini biladi, lekin mayli ko'rib kelish fikr miyamdan ketsin deb bir marta borib ko'rib keladi. Endi ikkilanishni, shubha, gumonni eng og'iri depressiyaga olib ketadigan holati, men tuzalsammi, tuzalmasammi, meni ichimda o'zi kasallik bormi yo'qmi, meni ichimdagi kasallik meni yemiradimi yo'qmi, men o'sha paytda spid yuqtirib oldimmi yo'qmi, bir narsa bo'lib qolsa-chi, hushdan ketsam-chi, qolib ketmasam-chi, o'sha narsani qila olamanmikin, o'zi yo'qmikin. Ya'ni inson doimiy ikkilanish bilan yashaydi. Ishonch yo'q va bitta narsani tugatib qaror chiqarmaydi. Endi bu odamlar qaror chiqarishni bilmaydi. Mani ham oldimga kelishi o'ta ham qiyin. O'zi yaxshi bo'larmikinman?
Biz yaxşı bo'lamikim men? O sizga borsam garantiya berasizmi? Yo garantiya bermayman deb aytdingiz-ku. O'zingizga bog'liq dedingiz-ku. O'zimga bog'liq bo'lsa qachon bog'liq bo'ladi? Nima qilsam bog'liq bo'ladi? Siz to'chni garantiya bersangiz yaxshi bo'lib ketaman. Nechtasi yaxshi bo'lib ketaman? Shu gapingizga siz meni ishontira olasizmi? Ya'ni bu insonlarni eng og'iri o'sha gazga borib 3 marta tekshirib kelgani emas, o'zidan kasallik oqtargani emas. Qaror chiqara olmaydigan. Endi bu kasallik insonni qaror chiqara olmaydigan holatga olib keladi. Doimiy shubha, gumon, o'zidan shubhalanish, qilayotgan ishidan shubhalanish, farzandini yaxshiligidan shubhalanish, bolasining sog'ligidan shubhalanish, jigardan shubhalanish, suyagidan shubhalanish, gemoglobinidan shubhalanish, ali qon olgan bo'lsa, qon olgan nima deydi? Skalpellarni yoki mana shu qo'lga teshadigan nimalarni yaxshiligidan xavotirlanish, tozaligidan xavotirlanish, tozamasligidan xavotirlanish. Va miyada yopishib qolgan, endi fikrdan keyin, ikkilanishdan keyin, sanoqdan keyin, Allohga qarshi yopishib qolgan fikrlardan keyin endi yod nomalar, miyaga yopishib qolgan yod nimalarda inson miyasi top qoladi? Xafa bo'lish, sevib qolish, tashab ketish, qachondir qilingan haqorat, yo'qolashib ketish, yiqilib tushish, avariya qilib olish, qamoq jazosi bilan anaqa aytib qo'rqitish, shantaj qilaman deb qo'rqitish. Va hokazo. Yaqinda bir bizga murojaat qildi bir inson, o'sha uylangandan keyin chiqishmay qolgan ekan ayoli bilan. Ayoli hali endi uylangan-ku. Kim uylanganda ikkilanadi? Ikkilanmaydi hech kim. Yotgan yalang'och bo'lib rasmni olganda men rasmni chiqarib yuboraman deb qo'rqityapti. Va u inson qo'rqayapti. Keyin biz aytdik, qo'rqmang. Qachonki siz qo'rqmas holatga kelasiz, siz mana shu nevroz holatidan chiqib ketasiz. Haqiqatan chiqarib yuborsam, ishlasa qilmaydi. Bunaqa ishlab bo'lmaydi. Qonun siz tarafda, hatto chiqarib yuborgan taqdirda ham insonlar tushunishi kerakki, sizni hayotingiz xavf ostida, mana shunaqa shantaj ostida va sizni qo'llab-quvvatlaydigan, kuladigan emas, qo'llab-quvvatlaydigan jamiyat paydo bo'lishi kerak. Bizning jamiyatimiz nevrozga uchragan insonlarni qo'llab-quvvatlashi kerak. Siz qo'llab-quvvatlashingiz kerak, men qo'llab-quvvatlashim kerak. O'zing qo'lga ol, sa'atlab qilasan, qilsang bo'ladi-ku, yo'q, qila olmaydi ular. Lekin siz bilan men ularga to'g'ri yondashuv bersak, to'g'ri ikkilanishlardan ketkizsak, ular o'zini qo'lga oladi. Demak, yodnomalar. Ko'zimni yumsam, o'lib qolgan marosim yodimga keladi. Yoki men o'likni ko'rganim yodimga keladi. Ko'zimni yumsam, o'sha paytda urgan paytda yodimga keladi. Bir boksyor akani bir ayollari kelishdi-da, meni Tumshur tog'im juda ham yaxshi odam. Ikkalamiz urushib qolganimizda bir jag'imga urib olib, jag'im anaqa sinib qopti. 6 oy protezda yurdim. Tishimni orasidan qilib ovqat yedim. Erim ko'rgan zahotim ham yomon ko'raman, ham nafratlanaman, ham urib yuboradi deyman. Yalinib ham ko'rdi, xotin kechirdib ham ko'rdi, bilmay qoldim ham deb ko'rdi. Qattan ham boksyor bo'lganman degan deb ko'rdi. Bilaman erim yomon odam emas, lekin mana shu narsani ko'zim yumdim degancha cho'chib uyg'onib ketyapman. Ko'zim yumdim degancha men o'sha narsadan qo'rqib ketyapman. Ya'ni yopishib qolgan xotiralar, yodnomalar, xotiralar. Ular rasm ko'rinishida, ular harakatlar ko'rinishida, ya'ni hozir kelib urib yuboryapti, hozir o'g'ri kirib kelyapti,
bizning hayotimizda har xil voqealarni aytib berishgani guvohi bo'lamiz. Bir ayol keldilar, shu uylariga o'g'ri tushgan, uyda ustalari bo'lgan, uyda bolalari bo'lgan, turmush o'rtog'i o'sha qaytib kechikdigan nima bo'lganmi? Uyga usta kirgan uyda o'sha o'g'ri kirgan paytda birdaniga baqir-chaqir bo'lib ketib, usta hali bolasini bosib olgan, bolasi chingirib yig'lagan, chingirib yig'lagandan keyin hali o'g'ri nima qilishni bilmasdan haligina ustiga ko'rpa tashlagan, narsalar bo'lgan, qisqasi shu narsa yodidan ketmayapti. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? O'ylama, bo'ldi, o'tdi, ketdi, uyni sot, uyni sot, uyni sot, uyni sot, boshqa joyga ketaylik, boshqa joyga ketaylik. Bu yerda yashasak, ana keladi. Yo'q, boshqa joyga ketsa ham u miyasidagi yodini qo'shib olib ketadi. Ya'ni u inson mana shu narsani miyasidagi yopishib qolgan xotirani, yopishib qolgan videoni ketkiza olmayapti. Yoki u yerda biz ham aytamiz, jinsiy aloqadagi yopishib qolgan kadrlar. Kadrlar, yopishib qolgan kadrlar. Ya'ni bir yomon hit, yomon vaziyat, yomon holat, yomon tuhmat, yomon jirkanch nafrat, yomon jirkanch holatlar ham yod sifatida saqlanib qoladi. Masalan, biz oldimizga bir 41 yoshga kirgan ayol keldilar, endi opa, qiz turmushga chiqmaganlar, ularni o'sha miyalarida mana shu narsa yod sifatida bir qachondir bir video ko'rib qoptilar, 12-13 yoshida bo'lganmi, 15 yoshida bo'lganmi va mana shu 40 yoshga kirgunlaricha o'sha video shunchalik nafrat berganki, bu ayol har safar turmushga chiqmoqchi bo'lganida haligi video esiga kelaverib turmush qurishdan voz kechganlar. Mana video, mana shu video, mana shu video. Uni o'chirib tashlash kerak. Biz sizga taklif qilgan o'chirish metodlarimiz. O'chirish metodi qatta ishlaydi, qatta ishlamasligini hali aytamiz. Kimlardadir ishlamasligini ham tushuntirib aytamiz. Xo'p, undan keyin yopishib qolgan vlechenie deymiz. Ya'ni vlechenie degani vlechenie degani bir narsaga o'tayam berilish, qaram bo'lish. Xo'p, masalan, men pichoq bilan o'zimni bir narsa qilib qo'yaman. Qo'rqadi, pichoq ushlashga ham qo'rqadi, pichoq bilan bolam bir narsa qilib qo'yaman. Yoki o'sha bitta narsaga aqlsiz narsaga narsadan qutula olmaydi. Gugurt qo'liga olsa, men uyda yoqib yuboraman. Hali qo'liga gugurt olib, mandoq qilib gaz yoqaman desa, voy tot, men uyda yoqib yuborishim mumkin. Yopishib qolgan miyasiga fikr. Ha, yoqamisan? O'zi tushuntiribdi, yoqolmaydi, qanaqasiga yoqadi. Lekin o'sha fikrdan dodlavoradi. Yoki endi mana qaray, fikrga nima qiladi? Qo'rquv yopishib keladi. Qo'rquv yopishib keladi. Buni otini fobiyalar deb aytamiz. Undan keyin o'sha fikrni yo'qotish uchun harakatlar, rituallar, marosimlar qilinadi. Masalan, fikr keladiki, sanib qo'ling toza emas deydi. Va inson qo'lini yuvadi. Fikr keladiki, sani deydi, uyinga deydi, bir odamlar kelganida mikrob yopishib qoldi deydi. Endi eshikni ushlagichlarini mana bu qo'li bilan mandoq qilib tirsagi bilan ana qilishni boshlaydi. Yoki hojatxonaga kirganda hamma narsani qo'l bilan ushlamaydi, bir joy bilan ushlaydi. Xo'p, bizga 30 yil, 41 yil mana shu obsessivni kompulsivni расстройствоlarni ichida yurganlar kelishyapti. Juda ham qiyin. Ya'ni ularni 30 yil, 40 yildan bir xil qo'rquvdan chiqarib olish juda ham qiyin bo'lyapti. Ularga o'sha ritualarni qilib yurib, avvallari faqat kir sovunda yuvardi, undan keyin ustiga spirt qo'yadigan bo'ldi, spirtni ustidan keyin yana yangi chiqqan COVID-dan keyingilar sepadigan bo'ldi. Mana shunaqa bo'lib, avval bir qatlam yuvish bo'lsa, undan keyin ikki qatlam yuvish, undan keyin uch qatlam yuvish, undan keyin to'rt qatlam yuvish, undan keyin vaqtincha qo'lda mandaqa qilib shasiga tekizmasdan mandaqa qilib olib yurish kabi holatlarga yetganlar kelyapti. Ya'ni obsessivni kompulsivni расстройствоni ikkita darajasi bor. Bittasi fikr.
Endi fikirni yo'qotish uchun ikkinchisi, fikirni yo'qotish uchun ikkinchisi o'sha fikrni yo'qotishga qaratilgan harakatlar, kompulsiyalar, kompulsiyalar, obsessiya bu yomon fikrlar, kompulsiya yomon fikrni yo'qotish uchun qilingan marosimlar. Xo'p, endi kompulsiyalar masalan rituallar deb atalib, rituallarni inson miyasi qandaydir qilib o'ylab topadi. Qandaydir qilib o'ylab topadi. Mana shunday qilsam, mana shunday qilsam, keyin o'ylab topilganlarni jamlasak, hammasi bir-biriga o'xshaydi. Qozog'istondagi obsessiv kompulsiv rastroystva ham, O'zbekistondagi ham, Amerikadagini ham do'a qilib birlashtirsalaring, hammasi bir xil, tirsagi bilan ochib yopadigan, qo'lini buyog'i bilan doq qiladigan, odamlar ketgandan keyin hamma narsani boshqatdan artib chiqadigan va hokazo hokazo holatlar bo'ladi. Qanday davo usullari bor? Inson uyda o'tirib, yopishqoq fikrlaridan qanday qutulsa bo'ladi? Qaysi metodlar bilan bu dunyoda obsessiv kompulsiv yopishqoq fikrlar nevrozi bilan ishlanadi. Yopishqoq fikrlar nevrozi bilan o'sha fobikistik nevroz, xavotirlar nevroziga kirib, obsessivni kompulsivni buzilishlar aytaylik, bir taniga bostirib kelgan qo'rquvdan bu obsessivni kompulsiv rastroystvani nima farqi bor degan savolga javob, unda fikr kelmasdan qo'rquv birdaniga bostirib keladi. Bunda fikr kelaveradi, kelaveradi, keyin xavotirga aylanadi, keyin g'ashlikka aylanadi, keyin birdaniga yana qo'rquv keladi. Ko'chaga chiqishdan qo'rquv, agorafobiyalar keladi. Men ko'chaga chiqsam bir narsa bo'lib qolaman degan. Hozir biz men bundan bir yarim soat oldin ulanib yordam taklif qilgan bir odam bilan gaplashamiz. Men 10 yildan beri ko'chaga chiqmagan bir inson bilan bugun ishladim. Bugun ozgina ko'chaga chiqib keldilar. Hozir o'sha aka bilan gaplashamiz. Hop, telefon ko'tarmayaptilar. Xo'p, bizga javob berishlari qiyin bo'lyapti, balkim. Ha, bo'ldi, mana ketdi. Ovoz ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizni faqat ovozingiz eshitilyapti. Siz shikoyatlaringizni bizga aytib bering. Yurak qisishi, nafas qisishi, yana vahima bor, vahima bor, vahima qanaqa? Ko'chaga chiqsam yomon bo'lib qolaman, nafasim siqib qoladi deganmi? Vahimangizni aytib bering, qanaqa vahima bor? Qo'rqib qolar edi. Ko'chaga chiqsangiz qo'rqib qolardi. Mendan qanchadir payt anaqa qildingiz, iltimos, zemin sopa ishlang dedingiz. Men juda vaqt topishim qiyin edi, bugun ishladim. Sizga sizni ismingizni ham aytmayman mana. Necha yil uyda o'tirdingiz? Qachon boshlangan? Nimadan keyin boshlangan? Ko'chaga chiqqanimdan 10 yil bo'ldi-da. 10 yil bo'ldi. Mana 10 yil bo'ldi. Nimadan boshlandi? Nimadan boshlanganini aytib bering. Nasi o'lim sabab bo'lgan. O'lim sabab bo'lgan. Kim o'lib qoluvdi? Singlingiz o'lib qoluvdi. Shu o'lganda nima degan fikr keldi? Mana o'lim bo'ldi, Alloh rahmat qilsin. O'lim bo'lganda nima degan fikr keldi? Menga qanaqa hayot bo'ldi, qo'rqib
Men ham o'lib qolsam-chi degan xayol keldi. Men ham o'lib qolsam-chi degan xayol keldi. O'sha xayoldan keyin nafasingiz siqib, o'zingizni yomon sezib, xuddi joningiz uzilgandek holat bo'ldimi? Birinchi marta 10 yil oldin. Keyin nima qildingiz? Mana 10 yil, mana 2023 yil bo'lgan bo'lsa, 2013 yildan beri sal ko'chaga chiqsangiz, nafasingiz siqayapti, to'g'rimi? Bir yaxshi bo'ladi, bir o'nishdan bo'ladi. Xo'p, bugun ishladim. Siz bilan necha minut ishladim? 5 minut ishladim. Uzr, men ko'p vaqt ishlashga vaqtim yo'q edi. Xo'p, keyin ko'chaga chiqing dedim. Chiqdingiz ko'chaga. Men telefonda ana qilmagan edim. Uzmagan edim. Ko'chaga chiqdingiz. Ko'chaga chiqqanda nafas siqishi keldimi bu safar? Sal keldi-da, o'tib ketdi. Qancha foiz kam keldi? 70%, 50%, 30%, 90% keldi. Qancha tez o'tkizib yubordingiz va qancha kuchli keldi? 30% keldi. Mana qaranglar, tushundinglarmi? Avval 100% nafasi siqib, dodlab uyga qochib kirayotgan bo'lsa, bu safar 5 minut ishlaganimdan keyin 30% kelibdi. Xansiramadingiz bu safar? Qo'rqmadingiz? Qo'rquv ham kelmadi, o'lib qolish ham kelmadi. Shunaqami? Yo'q. Kelmadi? Kelmadi. Mana nimalarga ayting? 10 yil 10 yil uyda o'tirgan odam har kuni ko'chaga chiqsa, nafasi siqib o'lib qolaman deb 3 qadamdan keyin uyga qaytib kirib, uyda 10 yil chiqmagan odam 5 minut ishlaganimdan keyin chiqib ketdilar. Kim men sizga nima dedim? Siz esa qilmaydi, 15 minut ko'chada yurasiz, uyga kirasiz dedim. Shunaqami? Qancha yurdingiz ko'chada? 10 minut, 5 minut yurdingiz. Uyga keldingiz. Hayron qoldingizmi? Hayron qolib ketdim. Keyin yana belik bilan ketibdilar aylanishga. Voy malades. Belik bilan ketganingizda nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Ochilib ketdi. Agar bizga qarang, bizga murojaat qilayotganlar, bizni ko'rib turayotganlar, mana shu 10 yil uyda o'tirib, zemin sapa ishlaganlardan keyin 5 minutda chiqib ketgan odamni telefonini bering, biz biroz gaplashaylik. Haqiqatdan o'sha nafas siqilib o'lib qolish degan narsa chiqib ketdimi desalar, bersam maylimi? Mayli. To'g'risini aytasiz bismillah deb. A? Ana ko'rdinglarmi? Boshim mana shu topmagandi. Lekin boshimdan hozir o'tdi, ancha yaxshimi? Yo'q, qattiq ayting, chunki eshitmayapti bular. Juda zo'rmi? Hozir bitta o'zimga kel. Qancha payt ishladim? Xursand bo'lgan. 5 minut. 5 minut. Men 5 minut agressivni ishladim. Vaqtim kam edi. Tez miyadan o'chirdim. Tez yeyimdir terapiyani o'tkazdim. Tayyorlamasdan o'tkazdim. Vaqtim yo'q edi. Demak, miyadagi rahmat sizga. Rahmat. Hammamizni duo qilamiz. Sizlar ham yopishqoq fikrdan, agorafobiyadan, uydan chiqolmaslikdan, ko'chaga chiqqanda nafaslaringiz siqib qolishdan o'lib qolaman deb xansirab, dod faryod qilib uyni qamog'iga kirib olishdan chiqinglar. Chiq, aytasizmi bularga chiqsinmi? Haqiqatan chiqish kerak-da. Chiqish kerak. Ular chiqa olmaydi-ku, siz ham 10 yil chiqa olmagansiz-ku. Ular chiqa olmaydi. Nima qilsin shuning uchun? Sizga murojaat qilsin. Murojaat qilsin. Reklama emas. Men bo'lmasam boshqaga murojaat qiling. Yo'q. Ha. Yo'q, opa men hozir ancha zo'rman. Hozir yana belikmini ketaman. Oxirgi marta qachon belikmini o'tdingiz? Esimga ham yo'q. Eslariga ham yo'q. Men telefon qilsam, azada o'tirganda o'tiribdilar.
Endi hozir nima deylar beylik? Kechqurun qorong'i bo'ldi, ketaverasizmi? Qo'rqmaysizmi? Yo, nima qo'rqaman? Iye, boy qo'rqardingiz. Oy, oy, yil ne uyda o'tirdingiz? Shunday bo'lib qoldi-da endi. Hozir endi achinmang, o'yilingizga haqiqatdan borib chiqib keling. Undan keyin biz keyingi achotlarimizda, video achotlarimizda, ya'ni sizlarga aytadigan gaplarimizda mana shunaqa insonlarni bismillohda bo'la beramiz. Rahmat sizga, insonlarga qanaqa holatda ekaningizni. Bo'pti, xo'p, mayli, xo'p. Mana demak, miyasi o'chirib tashlagan insonni 10 yil umrini eng baxtli kunlarini, umrini eng yoshlik damlarini o'tkazgan. Hozir mana shu odam 45 yoshda bo'lsalar, 35 yoshda uyqamoqga kirib ketganlar, 35, ya'ni hech kim bezo, hech kim anaqa qilmaydi, majburlamaydi, o'zi xohlab kirib ketganlar. O'zi xohlab bitta xonada o'tiradilar. Chiqsam o'lib qolaman. Chiqsam nafasim bo'g'ilib qoladi, chiqsam yuragim yorilib ketadi, chiqsam davrinim oshib ketadi, chiqsam qushimdan ketib yiqilib qolaman, ko'pchilikni orasida bir narsa bo'lib qolaman, ko'pchilikni orasida yana bir narsa bo'lib qolaman, undan keyin sharmanda bo'lib qolaman, undan keyin gapiraman, ya'ni sosofobiya ham bor. Ya'ni u ham yopishqoq fikrlar, nevroz. Endi biz Telegramga, Instagramga, hozir YouTubega ulandik va Telegramdan agar bizga imkon bo'lsa, bizga Telegramdan audio chatdan bir ikkita insonlarni ulamoqchimiz va savollarga javob bermoqchimiz. Endi kim foyda olmaydi? Foyda olmaganlar bormi? Bor. Mana bu yerda ikkilanish degan joy bor edi boya. Ikkilanish degan joy bor edi. Qaranglar. Mana сомнение, навязчивое сомнение. Azobli ikkilanish. Mana shu azobli ikkilanishda depressiyaga kirganlar chiqishi qiyin. Ya'ni yopishqoq fikrlar nevroziga, depressiya ulanganda azoblanib, deb yig'laydi ular. Ana shu yig'laganda men yaxshi bo'lmayman, men yaxshi bo'lmayman, men tuzalmayman, men yaxshi bo'lmayman endi, men yaxshi bo'lmayman endi. Mana shu holatda bunday o'chirib tashlash 5 minutga foyda bermaydi. Keyin obsessivni kompulsivni xarakter degan bor. Obsessivni kompulsivni xarakter degan bor. Yoki obsessivni kompulsivni расстройство личности degan bor. Ya'ni shaxsiyatni buzilishiga olib keladi. U endi o'sha kritika, ya'ni tanqid, sen chiqib qolasan degan gapni aytsak, o'ziga qarab tanqidni, sen chiqib qolasan degan tanqidimizni o'ziga olib, men chiqib qolaman desa, ya'ni tanqid bo'lsa o'zini holatiga chiqib qoladi. Mingta odam uni chontirib chiqib qolasan desa ham, u chiqa olmayman degan psixoz darajasida, ya'ni shunchalik ishonsa chiqa olmasligiga-da, u biz ham ishontiramiz. Undan natija bo'lmaydi. Shuning uchun bizga kelganlar ba'zilar aytadiki, biz aytamiz, ba'zi aytmaydi, biz aytamiz. Mana shu holatlarda iltimos, bizga hali kela olmaysiz. Kelmay turing, biz aytib bera olmaymiz deymiz. Mana shu yerda mana sizlarga aytib berganlarimni ichida o'sha 4 ta holat bor. Mana 10 yil uyda o'tirgan odam 5 yil konsultatsiyada 5 ming miyasidan uchib kelgan chiqib ketdi. Lekin chiqib keta olmaydiganlar bor. Men uni bilaman. Lekin ular ham chiqib ketadi, faqat 5 minutda emas. Ular bilan boshqacha ishlash kerak.